Yaxshilik qilay bu hayotdan, o'zimdan yaxshilik qoldiray, imkonim qadar kimgadir yaxshiligim tegsa, qancha savob bo'lsa, man olishni xohlayman, xolos, bo'ldi. Shu dunyo abadiy emas, biz hammamiz mehmonmiz. Bir kun bizadan keyin mana shu yaxshi inson edi, yaxshi ijodkor edi, mana shu qo'shiqlari, yaxshi qo'shiqlar aytgan shu ijodkor desa, mani qo'shiqlarim mandan keyin odamlarga yaxshilik berib tursa, shu yetadi menga. Aytyapmanku, insonga ko'p narsa kerak emas, ko'p narsa kerak emas. Ummatsan Muhammadni, savob ish qil, savob ish qil, tiklab mehru muhabbatni, savob ish qil, savob ish qil. Ummatsan Muhammadni, savob ish qil, savob ish qil, tiklab mehru muhabbatni, savob ish qil, savob ish qil. Yetim yesir bo'lsin joning, ayamagin barcha noning, bitmay turib umr kuning, savob ish qil, savob ish qil. Bitmay turib umr kuning, savob ish qil, savob ish qil. Til bilanmas, bajar qo'lda, yuzing qaro bo'lmas elda, Alloh nomin saqlab dilda, savob ish qil, savob ish.